iltimos. Otang sen uchun qanchalik qadrli bo'lsa, men uchun ham xuddi shunday. Otam shularni deb o'lib ketdi. Ulardan o'chimni olmagunimcha ko'nglim tinchimaydi. Ulardan o'ch olishim kerak. Otasizlik qanchalik og'ir ekanligini sen juda yaxshi bilasan. Xo'sh, nima rejalaring bor? Men ularning oilasiga kirishim kerak. Va buni yo'lini ham topdim. Bunga menga uni xotinni o'z yordam beradi. Qanday qilib? Ularga surrogat ona kerak. O'sha surrogat ona men bo'laman. Ularga bolani men tug'aman. Faqat o'qisir. Men o'zim bergan taklifga boshqalarni ko'ndirmoqchi bo'lyapti. Men ularni yo'q qilaman. Qanday qilib? Surrogat ona bo'lib, ularni oilasiga kiraman va oilasini yo'q qilaman. Svetoforam yonmaydi. Tezroq yur. Ko'zdan qochirma iltimos. Qizim xavotir olma. Ha. Xudo xohlasa akang qamalmaydi. Xo'p, sog' bo'l. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Konsul sizni kutyapti. Xo'sh, mana. Qanaqasiga? Qana qilib qilding, hayronman. Endi bu bolada nimadir bor. Shoshmanglar. Sirini bizga ham o'rgatsang-chi? O'rgataymi? Hozir qarab turing. Mana buni tanlang. Aha. Ko'rdingizmi? Hozir. Demak. Mahmudov, sen ozod etilding. Sizlar bilan shu yerda xayrlashamiz, og'alar. Sizning kartangiz mana bu. Ha, bunisini ham topdi. Bunisini ham topdi. Senda bir gap bor dedim. Sog' bo'linglar. Orqangdagi odamni qo'li uzun ekan. Bitta telefon bilan seni bu yerdan chiqardi. Men hech qanaqa jinoiy ish qilganim yo'q. Lekin bu ishni ortida kim turganini albatta tagiga yetaman. Asabimni buzma. Fikrimdan qaytib qolmasimdan bu yerdan ket. Lekin sizlar bu qilgan ishlaringiz uchun javob berasizlar. Bo'ldi qil birodar. Gapni ko'paytirma. Tushunmovchilik bo'lgan. Hal etildi. Qani yur. Sirini baribir aytmading, ha? Zog'a, ustingizga tashlab oling. Kun sovuqroq.
bu qizni ko'rmaysanmi? Otasiga jahl qilyapti. Farzand o'z otasiga jahl qiladimi? Shu o'qish o'zlimga yomon ta'sir qilyapti. Men uni o'qishini xohlamagandim. Hamma unga o'xtira olmadim. Hozircha boraversin. Kuzatdingmi bugun? Kuzatdim og'a. O'qishdan chiqib do'stlar bilan qahva ichishga borishdi, so'ngra uyiga qaytdi. Qanaqa do'stlar? O'qishdagi yangi do'stlari. Surishtir ularni. Do'stlari kimligini aniqla. Hal qilamiz og'a. Barakalla. Men o'zimdan xabar olay. Yaxshi, bor. Nega ovqatlanmading? Ishtaham bo'lmayapti. Kayfiyating yo'q ko'rinadi. Serdar, senda gapim bor. Mayli. Senga bir iltimosim bor edi. Ha, nima bo'ldi? Seni politsiyada tanishlaring bor-a? Politsiyada? Bor, nega kerak? Haligi kursdoshim bordi-ku, O'zbekistondan kelgan. Sen uni ko'rgansan. Biz u bilan ovqatlanishga kirgandik. Qayerdandir politsiya kelib, uni sababsiz olib ketdi. O'zlim, politsiya sababsiz hech kimni olib ketmaydi. Bir gapi borki, uni olib ketishgan. U hech narsa qilmagan, men bilaman. Qanaqasiga ishonch bilan gapirish mumkin? Axir u bilan kecha tanishgan bo'lsang. Bir aybi borki, politsiya olib ketgan. Uni aybi yo'q. Men bilaman. Menga yordam berasanmi yo'qmi? O'zlim, qara, sen bilan shu haqda kafeda gaplashgandik. Bunga o'xshaganlarga ishonma degandim. Ana, politsiya olib ketdi. Do'stimni ko'z o'ngimda olib ketdi. Men nima indamay turamanmi? Iltimos, yordam ber menga. Mayli, men telefon qilib so'rab ko'raman. Rahmat senga. Ha, tezroq aniqla ber. Negadir ko'nglim g'ash. Harakat qilaman. Yo bu tilxatni imzolaysan, yoki bu yerdan o'liging chiqadi. Yana bir marta imkon beraman. O'ylab ko'r. Men pullarimni olsam, hech kimga zarar yetmaydi. Mustafa, ovqat tayyor. Sultan, kel, senga gaplarim bor. Tinchlikmi, Mustafa? Sultan, men bankka borgandim, kredit olish maqsadida. Qodirni qarzigami? Ha. Qodirdan xavotir olyapman. Ukamga yordam berishim kerak. Uyimizni garovga qo'ydim. Inshaalloh qabul qilishadi. Menimcha sen ham imzoing kerak bo'lishi mumkin.
Allah ko'rib turibdi, hammasi yaxshi bo'ladi, Mustafa. Men har doim sen bilanman. Alloh sendan rozi bo'lsin. Tushunganing uchun rahmat. Iyi rohatlanamiz. Ketdik. Nima gap, o'g'lim? Nima? Oila o'yinchoq bo'ldimi sizga? Ha? Uylanganingizga 2 oy ham bo'lgani yo'q. Ajrashamanga tushib qopsiz. Haligi ayting. Nilufar opa, o'g'limni tinch qo'ying. Uyda hamma ishni men hal qilaman. Shuning uchun men bilan gaplashing. Xosiyatxon? Labbay. Kelinni siz olganmisiz? Yoki o'g'lingizmi? Qiziq savol bo'ldi-yu. Men uylanganman, men. Nima edi? Turmush o'rtog'ingizni Sabirjonning yurishlaridan ma'lum edi. Xo'sh, gapiring. Quda tara pas ekan. Past. Nima degani bu? Jimot. Voy, toba. Pas bo'la. Jimot? Nima deyapsiz? Jimot. Jimot degani nima? Voy, Nilufar opa, shuni tushunmaysizmi? Yo'q. Ruschasiga jimot degani, o'zbekchasiga pishu degani, pishiq. Voy, quda. To'p aqldim. Voy. Rahmat sizga. Shuni bilmas ekanman. Jimot. Pishiq. O, qoyilman. Rahmat sizga. Xo'sh, jimotlik. Nima qildinglar? Qanaqa jimot bo'ldi bular? To'ydan oldin va'dalar boshqacha edi. Turkiya sarpolari, Italiyaning mebellari va'da berishuvdi. To'g'rimi? To'y o'tdi. Na Turkiya sarpolaridan darak bor, na Italiyaning mebellaridan. Matrasi ham qattiq. O'zimiz O'zbekistonniki. Matras qattiq bo'lsa. Kelin yumshoq bo'lsa bo'ldi. Muomalasi, demoqchiman. Men hozir. Qayoqqa opa? Hozir. Hal qilib ketibsizmi ishimizni? Yaramaslar. Surbetlar. Tovba. Qayoqqa chiqib ketdi? Bilmadim. Nima deyapti bular? Xudoga shukr. Voy yaramaslar. Ay, surbetlar. Ay, shoshmaylar hali. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat. Davom etamiz. Marhamat. Quda tomon gapiring. Bular qizimizni yoqtirib qoldik deb sovchi bo'lib kelishorishdi. Biz sizlarga tenglasha olmaymiz, teng kela olmaymiz desak ham bizga hech narsalar kerak emas. Fotiha qilamiz deb turib olishdi. Fotihadan keyin esa o'zgarib qolishdi.
chetel sarpalari mi, Italiya mebellari. Bizi qurbimiz yetmedi. Bizda unaqangi mablag' yo'q desak ham, qoyarda qo'ymay. Ey opa, to'xtab turing. Ey, bitta gapni eplab gapira olmaydilar-ku. Men gapiray. Voy to'ydan oldin, a? Potxa kuni O'zbekistonni mebelini tashlab ketinglar. To'ydagi almashtirib beramiz degan deylar. Deganmi deylar? Beramiz dedi. Bergan va'dangizlar qani va'da? A, sizlarda na va'da bor, na lafz bor. Bildingizmi? Va'da bergandan keyin va'dani ustidan chiqish kerakmi? Va'da bergandi, opa. To'y o'tsa qudalarimiz sal yumshar degandik. Bizi unday mablag'imiz yo'q. Qurbimiz yetmaydi. Yaxshi yashasa biz xursand bo'lamiz deb umid qilgandik. Qudamiz qo'yardi qo'ymasdan chet el sarpalarini so'rayaptilar. Boshimiz qotib qoldi. Nima qilishimizni bilmayapmiz. Endi ilojimiz yo'q. Qizimiz bilan ajrashamiz deyshyapti. Biz rozimiz. To'ppa to'g'ri. Biz ham rozimiz. Bo'ldi, ajrashaman. Oyi. Yo'q. O'g'lim ajrashadi demoqchi edim. Chiqib ketinglar. Hamma kuyov qolsin. Yur qizim. O'g'lim, qo'rqma, xo'pmi? Mujik bo'l, mujik. Xo'p, xo'p. Uyinga ket. Oyi. Hey bola. Egnindagi ko'ynak. Qayerda mahsuloti? Turkiya. Shimcha. Turkiya. Turkiya. Kim olib bergan? Qudalar. Quda. Kechirasan. Ichki kiyimini ham Qudo berganmi? Opa, nima deyapsiz? Unaqa ich kiyim oldiradigan pas emasman. Mebel oldirgan ham pas bo'ladi. Sen passan. Mebel oldirganing nima-yu? Ichki kiyim oldirganing nima? Menga qara, agarda butun mahallani oldida, oshna og'aynilarni oldida sharmanda bo'lishni istamasang, qo'ying opa, qo'ying, qo'ying. Oshna og'ayni kerak emas. O'zimiz hal qilib olamiz, o'zimiz kelishib olamiz. Faqat o'rtoqlarimga aytmang, iltimos. Xo'p. O'tir. Xo'p. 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 Erkaysan-a? Ha. Qo'yadigan xotining yo'q, a? Yo'q, faqat o'rtoqlarimga aytmasangiz bo'ldi. Bo'ldi. Yigit so'zi bitta, a? Bitta. O'zbek yigitni. Ha. Yashavor. Arslon izidan, yigit so'zidan. Kelinglar. Kiringlar. Uzoq ketib qolmadinglarmi? Kelinglar. Bemalol kirishinglar mumkin. Marhamat. Kelinglar. Marhamat, o'tiringlar. Kel qizim. Azizlarim. Biz bolam bilan kelishib oldik. Sizlar baxtli ona bola ekansizlar. Ha. Ana shunday yigit sizlarga nasib etibdi. Haqiqiy o'zbek yigiti. Nahotki. Biz kelishib oldik bilan. Voy aylanib ketay, rahmat opajon. Qo'yadigan xotinim yo'q dedi. Voy baraka topkur, aylanib ketay. Ming rahmat. Bunaqa aqlli, bunaqa dono, bunaqa andishali yigit ko'rmagan ekanman. Voy, Nilufar opa, tinchlikmi? Men chiqib ketgandan keyin o'g'limga nima dedingiz? Ming rahmat sizga. Mana shunday o'g'il o'stirganingizga ofarin sizga. Menga? Mana shunday o'g'il o'stirgan onaga ming rahmat. Aqlli, farosatli yigit. Sizday qaynonalar borki, oilalarimiz tinch. To'g'ri aytasiz. Mana shunaqa oilalar tinch, baxtli oilalar ko'payaveradi. Yo'q. Bu yil qaynonalar o'rtasiga eng namunali qaynona tanlovini o'tkazmoqchimiz. Siz eng namunali qaynonasiz. Men? Ha, siz. Sizga sovg'a salomlarimiz ham bor albatta. Sovg'a dedingizmi? Albatta. Sizga ming rahmat. Voy, rahmat. Opa, sovg'a. Chet elning kimi? O'zbekistonniki.
Rahmat. Boringa shukr. Rahmat. Sovg'ingiz uchun katta rahmat. Bolam. Rahmat. Qani tur, ketdik. Shu sizga rahmat. Yuring. Sovg'alik bo'lib qoldik. Qani. Yura qol. Hammaga ruxsat. Bosh qo'yinglar, opa. Rahmat. Ой, паси! Жмот, жмот! Ой, дома халва! Илтимос, менге суррогат она бўлишга рози бўлинг. Неч пул сўрасангиз бераман. Pulda muammo yo'q. Faqat menga bola kerak. Mayli. Men roziman. Rahmat. Sizga ham. Ketamizmi? Bu ishing amalga oshmaydi, Neginaxon. Buni bugun yo'q qilaman. Ha? Shuni shayib o'tirsan. Oyim yana kela olmasligi kerak-ku. Voy! Voy, oyim keldilar. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum, oyijon. Toy chog'im, bolajonim. Shundoq kuningda sal qoldi kech qolishimga. Chiqsi-yo, davlat ishi deysiz-ku. Voy, meni mehnatkash sinimi. Ey, bu galam jiyanim bilan ikkalamiz o'tkazamizmi dedim o'tgan galdikda. Akajonim, ey, siz bor nima g'amim bor? Ha, o'g'limiz sizga ishonaman-da. Boringizga shukr. Iloho amin. Bu meni sevimli jiyanim, seni o'g'ling. Yaxshi joylarga, chiroyli go'shankalarga kuyov bo'lsin. Alloh akbar. Qani? Yoqamizmi? Ha? Yoqamiz. Ana. Qani? Qani o'g'lim? Qani? 1 2 3 Buni o'ylandirsa o'ylanadigan bola bo'lib qoldi-ku. Ha? Yo, unaqa emas. Qani bo'lmasam, pichoq qani? Pichoq. Mana. Mana ekan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ana, katta joyini kesib berishi. Ajiyan toyloq. Nananum nam. Zo'r bo'ldi. Nananum nananum nam. Num nam num. Dum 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 dum. Thank you.
Alo. Ortajon. Nega? Sen bilan kelishgan edik-ku. Nega buni qaynib qolding? Men senga nima yomonlik qildim? Ochig'ini aytur. Yo'q. Yo'q dedim-ku. Nimaga yo'q deysan? Kecha o'zing rozi bo'lding-ku, kafeda gaplashganimizda. Bu menga to'g'ri kelmaydi. Men qaytdim fikrimdan. Agar pulda muammo bo'layotgan bo'lsa, menga ayt, beraman o'sha pulni. Hech qanaqa pul kerak emas menga. Bo'ldi. Bu shartdan qaytaman men. O'rtoq, iltimos. Iltimos, meni tushun. Bu juda ham muhim men uchun. Buni hech qanaqa yomon joyi yo'q. Sen surrogatona bo'lasan. Yo'q dedim-ku, yo'q. Alo. Alo. Meni tushunganingiz uchun rahmat. Sizga achinganimdan aytgandim. Bo'lmasam hozir qamoqxonada o'tirgan bo'lardingiz. U sizni qamatvorishi ham hech gap emas. Men uni juda yaxshi bilaman. U avvaliga yaxshi gapiradi. Keyin yo pul ishlamoqchi bo'ladi. Yo bo'lmasam qamatib yuboradi. Mana bu uy-joylaringizni ham sotishingizga to'g'ri kelib qoladi. Rahmat sizga. Meni bu yo'ldan qaytarganingiz uchun. Kattakon rahmat. Mayli, men bora qolay. Alo. Serdar, sen yuborgan odamni qamoqda ushlab qola olmadik. Ushlab qola olmadik deganing nimasi? Meni tishim o'tmadi, qo'limdan kelmadi. Men uni deport qilib yuborgan degandim, qanaqasiga qila olmading, a? Serdar, qizishma, yuqoridan buyruq keldi. Kim berdi buyruqni? Bilmadim, orqasida qandaydir kattaroq odam bor ekan. Bo'ldi, yetar. Senga ishongan men ahmoqman. Shundaymi? Bitta iltimosimni ham eplay olmadilaring. Qizishma, Serdar. Bo'ldi, o'zim hal qilaman. Faqat menga uni barcha ma'lumotlari kerak, shundaymi? Ipidan ignasigacha hammasini menga yetkazasan. Oxirgi iltimosim shu. Ha, tushundim. Bo'pti, xayr. O'zi qayerdan keldi bu bola? Boshimga g'alva ortirib. So'radim. Do'stingni chiqarib yuborishibdi. Xudoga shukr. Yaxshi ekanmi? Men qayerdan bilay? Yaxshi bo'lsa kerak. Bilardim. Aybsizligini bilardim. Ha, bilarding. Menga qara. Senga yana bir marta aytaman. Iltimos, bu odamdan uzoqroq yur. Tushundingmi? Boshingga bir balo orttirma yana. Nimaga? Hammadan shubhalanavermasang-chi, Serdar. Rahmat senga. Bo'lmasa bu kecha uxlolmagan bo'lardim. Ovqat yeb ol.